sovuq ob havo sharoitida transport vositalarining texnik soz holatda ekanligini doimiy nazoratda saqlash xavfsizlikni ta'minlashdagi zaruratlardan biridir shu mavzuda ogohlikni oshirish va yo'llarda qoidalarga amal qilinishini ta'minlash maqsadida xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tumanlararo yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi mikroavtobus haydovchilar o'rtasida tushuntirish ishlari olib borildi unda haydovchilarga har kuni yo'lga otlanishdan oldin transpor transport vositalarining sozligini tekshirishlari harakat davomida tezlikni me'yordan oshirmaslik bir birlari bilan o'zaro hurmatda hamda yo'lovchilarga xushmuomala bo'lishlari ta'kidlandi qolaversa o'z boshimchalik bilan narx navoni sun'iy tarzda oshirmasliklariga alohida to'xtalib o'tildi shuningdek yo'lovchilarni chiqib tushishlarida haydovchilar e'tiborli bo'lishlari piyodalar o'tish yo'laklari va svetofor ishoralarida qoidalarga amal qilishlari spirtli ichimlik iste'mol qilib rulga o'tirmasliklari yuzasidan ham tushuntirishlar berildi tadbir yakunida ishtirokchilarga yo'l yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tayyorlangan to'g'ri harakatlanish qoidalari jamlangan bukletlar <laughs> tarqatildi